Agar bir odam ustiga qilich ko'tarilganda o'limdan qo'rqib kalima keltirgan bo'lsa ham, mana shu odamni ham qatl qilish mumkin emas edi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning nazarida. Usomat ibn Zayd roziyallohu anhuni payg'ambarimizni ma'lumot qilganligi mana shu so'zimizning dalili bo'ladi. 7-yilning Ramazon oyida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam G'olib al-Laysi roziyallohu anhu boshligida 130 kishilik qo'shinni Bani Avval va Banu Salaba qabilalarini ta'zirini bergani yubordi. Bular Xandaqda qatnashganlardir. Musulmonlar bu jangda yengib ortlariga qaytayotganida Usoma ibn Zayd roziyallohu anhu va uning bir ansori sherigi. Bu amir bu ikkala mushrik qo'shinga tunda hujum qilinganligi uchun ikkita odam bir-biriga sherik bo'lsin, billa-billa yursin, qop ketgani yoki borligini sezib turaylik degan ma'noda ikkita odamni bir-biriga sherik qilib qo'ygan edi. Usoma ibn Zayd roziyallohu anhuni bir ansori sherigi bilan qo'shinni orqasida kelarkan boyagi mag'lub bo'lgan mushriklardan bittasi musulmon qo'shin orqasidan yolg'iz erchib bordi. Va Usoma eshitadigan qilib payg'ambarimizni so'kdi, masxara qildi. Islom va musulmonlarni haqorat qildi. Shu ishini davom etayotganda Usoma haliga mushrikka qarab yugurdi qilichini ko'tarib. Mushrik qochib ketdi. Ansoriy aytdi, "Usoma uni tinch qo'y" dedi. "Tek qo'yuni" dedi. Usoma roziyallohu anhu qanday uni tinch qo'yaman? Axir ko'rmayapsanmi payg'ambarimiz masxara qilib musulmonlarni so'kayapti dedi. Usoma roziyallohu anhu safarini davom etkazyapti. Ozgina o'tib boyagi mushrik yana qaytib keldi, yana boyagi ishini takrorladi. Musulmonlarni islomni so'kdi, payg'ambarimizni haqorat qilib masxara qildi. Shunda Usoma quvishga tushdi. Ansoriy ham sherigini yo'qotib qo'ymaslik uchun unga ergashdi. Bu ikkala sahoba bu mushrikka yetib borgan ikkalasi ham qilichini ko'tardi. Shunda boyagi mushrik Mirdas ibn Nuhayq ikkala qilichni ustiga ko'tarilganini ko'rdida Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammad rasululloh debdi. Kalimani eshitgandan keyin Ansoriy qilichini tushirdi. Ammo Usoma ibn Zayd chop tashladi. Shunda Ansoriy aytdi, "Usoma, shahodat aytgandan keyin chop bordinga?" dedi. Ko'rmadingmi nima qilganini? Musulmonlarni so'kdi, payg'ambarimiz masxara qildi, bu qilichdan qo'rqib aytdi dedi. Bu qo'shin Madinaga kelgandan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Usomani chaqirib turib, "Ey Usoma, la ilaha illalloh, Muhammad rasululloh degan kishini qanday qilib o'ldirding?" dedi. "Yo Rasululloh, qilichdan qo'rqib aytdi u." Payg'ambarimiz ashaqoqdan qolbi qalbini yorib ko'rdingmi dedi. Qayerdan bilasan? Ehtimol shu paytda islomning qalbiga kirib qolgandir. Ehtimol iymonga kirishlik haqiqatan qalbida shu paytda bir uyg'onib qolgandir. Payg'ambarimiz aytdilar: "Fa kayfa tasna'u bi la ilaha illalloh ila ja'at yawmil qiyama?" Ey Usoma, qiyomat kunida la ilaha illallohni endi nima qilasan? Ya'ni qanday holatda aytib farqsiz muhimi aytdi. Ya Rasululloh, qilichdan qo'rqib aytdi dedi. Payg'ambarimiz qiyomatda la ilaha illallohni nima qilasan? Qiyomatda la ilaha illallohni endi nima qilasan? Qiyomatda la ilaha illallohni endi nima qilasan? Do'rdi Usoma ibn Zayd aytadi. Qanida shu kungacha islomga kelmagan bo'lganimda. Ya'ni islomga kirganimdan keyin mana shu ishni qilmagan bo'lar edim. Qanida shu kungacha islomga kelmagan bo'lganimda debdi. Mana shu voqea yuqoridagi so'zimizning dalili. Payg'ambarimiz bu mushrikka qanday qaradi? Usoma qatl qilgan bu mushrik birodarlar oddiy mushrik emas edi. Alloh va Rasuliga qarshi qilich ko'targan edi. Qo'shin qaytib ketayotganiga qaramasdan orqasidan kelib musulmonlarga aziyat berib payg'ambarimizni masxara qilgan edi. Ochiq oydin musulmonlarga qarshi urushayotgan mushrik edi. Mana shu ishini, haqoratini takror qilgandan keyin Usomani qilichi uning ustida turgandan keyin kalimani keltirdi. Ko'rinib turibdi, o'limdan qo'rqqanidan kalima aytib yubordi. Shu kalimani aytsam o'ldirmay qo'yamikan deb aytgan. Birodarlar, bu voqeani tahlil qiladigan har qanday tahlilchi, har qanday kuzatuvchi nima deydi? Usoma aytgan gapni aytadi. Qo'rqqanidan aytdi bu kalimani.
Bo'lmasa nimaga aynan shu paytda aytdi? Nimaga avvalroq aytmadi? Hamma shunday fikrda bo'ladi. Ammo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bunga boshqacha qarar edi. Bir odamning qonini oqizmaslikka ozgina sabab bormi? Va qo'rqqandan aytgan bo'lsa ham mayli. Ehtimol agar Usoma qatl qilmaganida uni qalbi yumshab qolarmidi? Usoma uniga rahim qilganligi uchun rostdan iymonga kelib qolarmidi? Yoki Usoma uni qatl qilmasa musulmonlar orasiga kelib, musulmonlar axloqini, fe'lini ko'rib turib, ehtimol qalbi yumshab islomga kirib qolarmidi? Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam odamlarni qonini oqizishlikka haris bo'lmagan. Avf qilishlikka ozgina imkon bormi? Albatta bundan foydalangan. Ro'parasida turib, qarshi jang qilgan kishiga qarab payg'ambarimiz mana shunday fikr yuritardi. Qilich ko'tarib kelgan dushmaniga qarab mana shunday fikr yuritardi. Dunyodagi hech qaysi boshliq birodarlar bunday fikr yurita olmaydi. Chunki jang maydoni u. Qo'lida qilichi bilan turib bu mushrik. Shunda ham payg'ambarimiz uni qatl qilmaslikka haris bo'lyapti. Bu rahmat birodarlar haqqinda aqlni lol qoldiradigan rahmat edi.